Xo'p, assalomu alaykum hammalarga bog'lar, yaxshimisizlar, tuzimmisizlar, tinchmisizlar? Sizlar bilan har doimgidek Tohirboy kanali. Xush kelibsizlar kanalimga. Xudo xolasa bog'lar. Men yangi proyekt boshlab qo'yganman. Ya'ni bu proyekt car parking o'yinida bo'ladi. Xullas, bu proyekt ko'rishinglar mumkin. Podpischklarim orasida bir kishiga mana shu Lada mashinasini chotki tuning qilib, driftga tayyorlantirib, bironta podpischklarimga podarka qo'raman. Просто tekinga, все. Xo'p, undan oldin kanalga obuna, videoga like va o'z fikringizni kommentariy yozib qoldirish esingizdan chiqmasin. Bo'lmasa hozir sizlar bilan mana shu Lada mashinasini proyekt qilamiz. Qanday bo'lmasa bizda boshladik, ko'p gapirib o'tirmasdan. Birinchi navbatga garajga kirib olamiz va mashinani полный noldan proyekt nastroyga qilib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Xo'p, bolalar, birinchi navbatda bu mashina ranglarini bo'yab o'tamiz. Podpischklarim ko'pi o'g'il bola baribirga ham qora mashina yaxshi ko'rishadi. Shuning munosabati bilan qora qilamiz, faqat sal oxirrog'ida. Chunki bamper shunga o'xshash narsalar qo'yamiz, shunga bilinish uchun qora qilsak hozir bilinmaydi bamper qo'yganimiz, shuning uchun hozir oq qilib turamiz. Xo'p, birinchi navbatda diskalar rang o'zgarmayapti. Qora turgan ekan, yaxshi o'zi qora qilmoqchi edim diskalarni. Xo'p, ko'pchilikka menimcha full tonirovka yoqsa kerak, shunga tonirovka qilamiz. Dim o'ziniga turgan yaxshi. Kalotka ko'pchilik mashinalarda qizil bo'ladi. Ya'ni yaxshi mashinalarda biz ham qizil qilib qo'yamiz. Xo'p, oxirida spoiler qo'yamiz hozir bu mashinaga birinchi navbatda. Katta spoiler qo'ymaymiz, normalniy bo'lish kerak. Kichkinaroq. Bu вообще kichkina bo'lib qoldi. Bu ham kichkina. O'sha ma'lum turibdi lekin. Menga mana shu spoiler yoqyapti, короче, bolalar. Endi o'zimning proyektimda o'zim xohlagancha tuning qilishim mumkin. Keyin oxirida podpischklarimga beraveraman buni. Bamperlarni ko'rib o'tamiz, bamperlarda. Oy. Bamperlarda qarilar, dodalar bor. Mana shuni qo'yamiz, короче. Mana shu bamper menga yoqdi. Endi bu orqa bamperga o'tamiz. Pul VIP ko'rib turishinglar mumkin. Puldan hech qanaqa muammo yo'q. Oppa, mana sizlarga 07. 07 deb uzr. Lada bilmayman qaysi model. Xo'p, bu qayerga ekan? Bu bamper qo'ygan. Bu ikkita yoni endi. Ikkita yonini pastroq. Короче, bu mashin ana taksi filmi bor-ku, taksi. O'shanga o'xshatib qilinmoqda. Kapot. Oppa. Kapot mana shu chiroyliroq turibdi. Xo'p, mana shuni qo'yamiz, yaxshi. Xo'p, siz haligacha videoga like bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'yinglar, bolalar. Hali bundan ham zo'r videolar chiqadi, xudo xolasa car parkingda. Ko'rib zerikmaysizlar degan umiddaman. Xo'p, mana shuni qo'yamiz, yaxshi. Va bu tepasiga ekan, tepasiga. Oy. Nima bular? Mashinalar mana, menimcha oppa. Bu mashina tuning chotki bo'ldi. O flag kerak emas. Ha, aytgancha nomer hozircha qilmaymiz bu mashinaga. Egalarini o'zi kim yutib olsa ham o'shani o'zi zo'r chotki nomer qo'yib o'zlari yasaydi. Agar nomer yasashni bilmasanglar, masalan, nomer yasashni ham o'rgataman keyingi videolarda. Qanday nomer yasash, to'g'ri drift qilish, mashinani chotki qilib tayyorlash, shunga o'xshash narsalarni sizlarga o'rgataman. Xo'p, bironta diska tanlashimiz kerak. Oppa. Mana shu diska yoqdi menga, shuni olaman, короче. Bo'ldi. Bu o'rtak qilamiz. Mana kattaroq qilamiz. Mayda qilamiz, buni pastroq qo'ydik. Bu mashina qilib qo'yamiz, yaxshi turdi. Xo'p. Mana diskaning rangi. Oppa. Chotki ranglar borgani chiganlarim. Hozir birortasini qilamiz. Yashil qilamiz ham. Go'da va yashil qilamiz. Mana orqasi sal qani qizil bo'lib qolgan, nima deyman? Bo'ldi, mana chotki to'g'rilandi. Hop. Bo'ldi, chotki bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin. Mashina yaxshigina bezadik. Endi bunga motor qo'yamiz. Oxirgi motor har doimgidek drift qilamizmi, bironta mashina qilamizmi, har doim oxirgisini qilishimiz kerak. Va men olayotgan narsalarni sizlar ham olinglar. Mana shu birinchini qo'yamiz buni. Mana shu narsalar qo'yiladi. Tormoz shart emas. Hech qanaqa mashinalarga tormoz qo'yib o'tirmanglar.
tormoz unaqa важный narsa emas, to'g'rirog'i. И keyin mana yerda ko'rishlar mumkin, mana center nima degan, tяжесть degan, mana shu tortish bo'ladi. Ya'ni menda qilsanglar cho'tki bo'ladi. Oxirga ham qilmanglar, oldinga ham qilmanglar. Mashinanglar dumalab ketishi mumkin, uchib ketib qoladi. Через mana shunday qilsanglar normalniy bo'ladi. И podveskalarda endi hozir men o'zimga yoqqan podveskani qilib ko'rsataman. To'xtanglar. Orqani qilaylik birinchi, orqani ko'p o'tkazdirib olmaymiz. Shuni qilamiz, oldin ham shuni qilib qo'yamiz. Bu sahnaga qilib turamiz hozircha. Ikki mana bu narsa ko'rishlar mumkin. Mana shu narsani ham drift qilmoqchi bo'lsanglar, masalan, birorta mashina driftga tayyorlanmoqchi bo'lsanglar, oxirigacha ko'tarib qo'yinglar. O'shanda cho'tki bo'ladi. Balon, bu degani balon oxirigacha buriladi. Qaranglar, o'sha qiyshaydi balon. Oxirigacha burilib turadi. Mana shuni ham sal qiyshaytiramiz balonni. Oldinikini, orqanikini ozgina qilamiz. Va mana shu podveska. Javnaqa past qilib tashlamaylar mashinalarni. Tagi tegib yaxshi yura olmaydigan bo'lib qoladi. Bu uji balon chiqishi. Ozgina chiqarib qo'yamiz balonlarni. Bo'ldi, mana ko'rishlar mumkin, cho'tki bo'ldi mashinamiz. Mana meni nastroyga. Ozgina nastroyga qo'yaylik buni. Ozgina ko'tarib qo'yasizlar, unaqa ko'p emas. Shunday. Men qanday qilayotgan bo'lsam, sizlar xuddi shunday qilsanglar cho'tki bo'ladi. Shunday qilib olsa. Bo'ldi, ko'rishlar mumkin. Mashinamiz cho'tki bo'ldi. Proyektimiz tayyor, ya'ni Lada mashinamizga proyekt tayyor. Xudo xolasa endi buni bitta podpischimizga podarka qilib yuboramiz. Ha, bolalar. Bu mashina qanday qilib olamiz desanglar, Короче, Telegramga post tashlayman. O'sha postga birinchi yozgan odamga mana shu mashina beraveramiz. Xo'p, bu mashina yutib olish uchun Telegramimga, YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'ygan bo'lish kerak. Aks holda mashina berilmaydi. Keyin ID parol tashlayman. O'sha ID parol orqali kirasizlar va shu mashinani mutlaqo tekinga yutib olasizlar. Ko'rishlar mumkin, mashina chiroyli chiqdi degan umiddaman. O'zingizga yoqqancha bezatib qo'yishinglar mumkin. Ha, aytgancha buni rangi qolib ketibdi. Rangini unchalik qora qormaymiz, qora uncha yaxshi yemayapti, to'g'risi. Buni rangini qanaqa qilamiz ekan? Menimcha o'zini rangi normalniy bo'lsa kerak, oq normalniy turibdi. Agar rangi yoqmasa, o'zingizlar xohlaganingizcha bo'yab olishinglar mumkin. Qo'ldan kelgancha proyekt qildim degan umiddaman. Mashina sizlarga yoqdimi, yoqmadimi bilmadimmi. Mana shu mashinani tekinga yutib olishinglar mumkin. Oranglarda bittanglar mana shu mashinani mutlaqo tekinga yutib olasizlar. Videoni oxirigacha ko'rganlaring uchun adush hammalarga rahmat. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Xudo xolasa keyingi videolarimizda podpischimga podarka qilgan mashinamni videosini chiqaraman. Kim car parking o'ynamoqchi bo'lsa, ID parol tashlayman. Durja tashab bemalol birga qo'shilib o'ynashimiz mumkin. Hammalarga rahmat. Adush hurmat tasirlaganlar.